Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Abbos, qalaysan? O'zingsan? Horma. Yaxshimisan? Ha, do'stim, kayfiyating yo'q. Ish yo'q. 40 000 so'm pul topdim. Ha, meniki 100 ming bo'libdi. Ha, tushkunlikka tushma hali. Iftor mahaligacha, xudo xohlasa, zo'r bo'lib ketadi. O, aravakash, gap sotganga kelganmisan, ishlaganmi? Kel sen, baquvvating, kel, kel. Menmi? Bo'ldi, aka. Ukam, 10 qop kartoshka bor, shuni tushib olasan, bo'ptimi? Xo'p, aka. Ketdik, yur. Ay, oyog'im. Ay. Ey, nima bo'ldi senga? Aka, tomonim tortishib qoldi oyog'imni. Sherigim Abbosxon chaqiring, men yaramayman. Ular tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yaxshimisan? Bor, akaga yordam ber, meni oyog'im tortishib qoldi. Bo'l tezroq. Akani yuklarini men tushirib beraman. Sen o'zingni ehtiyot qil. Bor, bor. Tez tez qimilla, imillamay, iftorga kech qolyapman. Ha, kelyapman, shef. Mana seni ish haqing. Hoji aka, ko'p bu. Men roziman. Mana do'stingga. Do'stim ishlamasa ham? Ishlamadi do'sting, lekin ish qilib qo'ydi. Oqibatingga ko'z tegmasin. Sog' bo'lgin. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Abbos, qalaysan? O'zingsan? Horma. Yaxshimisan? Ha, do'stim, kayfiyating yo'q. Ish yo'q. 40 000 so'm pul topdim. Ha, meniki 100 ming bo'libdi. Ha, tushkunlikka tushma hali. Iftor mahaligacha, xudo xohlasa, zo'r bo'lib ketadi. O, aravakash, gap sotganga kelganmisan, ishlaganmi? Kel sen, baquvvating, kel, kel. Menmi? Bo'ldi, aka. Ukam, 10 qop kartoshka bor, shuni tushib olasan, bo'ptimi? Xo'p, aka. Ketdik, yur. Ay, oyog'im. Ay. Ey, nima bo'ldi senga? Aka, tomonim tortishib qoldi oyog'imni. Sherigim Abbosxon chaqiring, men yaramayman. Ular tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yaxshimisan? Bor, akaga yordam ber, meni oyog'im tortishib qoldi. Bo'l tezroq. Akani yuklarini men tushirib beraman. Sen o'zingni ehtiyot qil. Bor, bor. Tez tez qimilla, imillamay, iftorga kech qolyapman. Ha, kelyapman, shef. Mana seni ish haqing. Hoji aka, ko'p bu. Men roziman. Mana do'stingga. Do'stim ishlamasa ham? Ishlamadi do'sting, lekin ish qilib qo'ydi. Oqibatingga ko'z tegmasin. Sog' bo'lgin.